Assalomu alaykum, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari va mana bunday qo'chqor ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, bu qo'chqorlarimiz hozir Qozog'istonda. Xudo xolasa ertaga keladi O'zbekistonga. Aloqaga chiqaverasizlar, hammasi sotiladi. Soni 118 ta qo'chqor bor. Kelaverasizlar. Qo'chqorni udarlari kelyapti. Zo'rlari bizda mana. Kelaverasizlar. Soni 118 ta, bitta olgan ham kelaversin, 50 ta olsa ham kelaversin, mana sotamiz. Narxlar arzon. Telefon nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Xudo xolasa aloqaga chiqib sotib olishlaring mumkin. Dastavkalari O'zbekiston bo'ylab tekin yetkazib berish xizmatimiz bor. Xudo xolasa kelsa yana bir syomka qilamiz. O'ta sifatlari kelgan. Obunachilar aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 94lik 159 76 76. Aloqaga chiqaveringlar.